Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 18 mart, chorshanba, 2025 yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bular narxi bilan tanishamiz. Mana bu birinchidan boshlanadi, qayergacha? Dubaykalar. Lozimlilar 60 ming. Xo'p. Lozimi borlari 60 ming so'm ekan pachkaga, Pachkaga. 65 ming donaga. Materiali XBmi? XB ekan materiali. Mana lozimi yo'g'i uzun ko'ylakni o'zi 50 dan 60 gacha razmer ekan. Nech pul? 55 ming. 55 ming so'm pachkaga ekan. Bularichi, mana bular? Buna shtampillar bular a? Mana shular 45 ming so'mdan ekan pachkaga. 48 dan 54 gacha razmer. Ba'di nomeri nechi edi? 91 lik 140 40 99 a? Shu nomerga telefon qilasizlar, mana shular kerak bo'lsa. Xo'p, mana. Aloqaga chiqaverasizlar.